chiqaryapman. E'tiborli bo'lamiz bo'lar, hamma e'tiborda bo'lsin bo'lar. Tushunadiganlar qaranglar. İçiga kirasan, içiga kirib borasan qara. Mana buni ichida kim nimani ko'ryapti? Mana shuni ichida bitta ko'rib beringlar mana. Mana. Mana tiparovda qaranglar. Sentriga qaranglar, u sentriga qaranglar mana shu ekranning sentriga qaranglar nima ko'ryapsizlar? Sentrida nimani ko'ryapsizlar? Sentrida nima bor? Ko'rdinglarmi bo'lar? Hamma narsa kontakt. Endi qara. Endi mana bu joyini ko'rsataman sizlarga. Endi tepadan ko'rsataman mana bunda shappa qilinglar mana. Endi senga yoqmaydigan bitta narsani ko'rsataman qara. Endi qara, senga yoqmaydigan bitta narsa bor-da ichimizda. Mana senga rasm. Polni o. Bir umrga o. Videoga chiqarasan, TikTokga chiqarasanmi, mana atvetka qilish esingdan chiqmasin, esingda qolsin. Ma. Man bu nima? Odamni kallalarini ustida mana olov yoqotdi mana. Odamlar mana qo'li bo'yli osilib turibdi mana ko'ryapsizlar. Mana orqasida odamlar turibdi, o'shanaqa satanist deysanmi, patanist deysanmi, o'shanaqalar turibdi mana o'rtada ko'ryapsizmi? Mana olov yoqotdi-da mana qara. Ustida o'tiribdi mana, ko'rdingmi? Nimaga endi men ko'rsatayotgan narsamga ishonmayapsizlar-da, endi menga negativ yozyapsizlar-da. Mana senga spoti bilan ko'rsatib bersam mana qara. Endi mana qara. Mana eng glavarini basharasini ko'ryapsanmi mana? O, qunasa. Qara. Mana qara. Ko'rdingmi mana? Ko'rinyaptimi? Bashara morda ko'rinyaptimi senga? Qara, yaxshilab qara. Yaxshilab qara, yaxshiroq qara dedi-yu, o'shanaqa qara. Qara bu bir. Mana mordani qara, murdani qara. Mordani ko'ryapsiz? Sentriga qara, sentriga qara. Basharani ko'ryapsanmi? Quyonchaga o'xshab quloqini? Endi qara, darsh ko'rsataman. Ko'ryapsan-a? Ko'rdingmi basharasini oxirigacha ham ko'rdingmi? Oxirigacha ham ko'rdingmi basharasini? Endi qara, eng oxirini ko'rsataman, guys. Qara. Endi qara, eng oxirda glavarni ko'rsataman sizlarga qara. Mana senga glavar, mana o'tiribdi, ko'rdingmi mana? Ikki qo'lida olov, mana glavaring. Ko'rdingmi mana? Mana glavar. Sentriga qara basharasiga. Sentriga qara basharasiga. Yuziga qara uni, yuziga cho'chima. Cho'chima bundan. Ha? Mana shuncha narsani spotlab beryapman, nima bo'libdi? Ha? Nima? Yana spotlab beray, yana nimani spotlab beray? Ko'rdinglarmi? Ko'rdingmi? Ko'ryapsan-a? Endi qara mana shu oyoqlarini qara, yonidagini, mana qara. Ko'rasan 8 tali mana ular, u 8 ta 4 ta qo'li bor, ayollari bor, mana haykalchalar, ana shunaqalarni ushlab qo'ygan mana devorlarni bo'ylab mana ko'rdingmi? Endi qara, yonida yo'q deganiday, mana yonida ham mana senga mana ko'ki. Mana ko'ki ko'rasan, ko'ki mana. Sal pastroq tushay mana. Sal pastroq tushish kerak mana. Bunday ko'rsatay mana. Mana ko'rdingmi? Basharalarni ko'rasan, o'rtasiga qara. Ko'rdingmi? Oxirigacha ham ko'rdingmi? Endi bu yonini ko'rsataman senga, qara. Tomosha qil, bratishka, qara. Endi buni ko'rsayib qo'ymanglar, tursiyni almashtirib olinglar. Mana senga hozir tursiyni almashtirib olasizlar, qara. Mana senga. Hatto bu shuni ko'rib turib bir narsa dersan. Ha, shuni ko'rib bir narsa dersan endi halolliging bormi? Ha? Kontentingi ham sani, mani kontentimga aralashmanglar, iltimos, pabratskiy o'g'li. Mani kontentimni o'zim bilaman, nima kontent qilib yurganim. Mani kontentimga aralashmang. Mana shunaqa bo'ldi, sizlar bilmaydigan narsalaringa aralashyapsizlar, tushunyapsizlarmi bo'ldi? Xalqim, hamma ko'rsin bo'ldi. Bosinglar ana shu topov streamerga yetib borsin, Luboyga yetib borsin, hamma ko'rsin. Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekiston, Tojikiston, hammaga borsin. Qirg'iziston, Ozarbayjon, Turkiya hammasiga borsin bo'ldi. Mana spot dalili bilan ko'rsatyapman bo'ldi. Hamma bo'lsin bo'ldi, ekraniga borsin o'shalarga yetib. Podilitsiyasigacha ham beringlar bo'ldi. Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekiston, Tojikiston hammasiga borsin bo'ldi. Prosta spotlar beringlar bo'ldi. Mana men ko'rsatib beryapman shu narsani bo'ldi. Men olib chiqaman. Mana shuni oxirigacha boraman. Agar sizlar menga yordam bersalaring, men oxirigacha boraman. Sizlar nima bo'lishidan qat'i nazar, tushundinglarmi bo'ldi? Men sizlarga ko'rsatib beraman. Men sizlarga o'baraman, olib chiqaman, hammaga ko'rsataman mana shu narsalarni. Qaranglar. Ko'rdinglarmi bo'ldi mana?
Kurdilan mana masalaga yana boshqa narsasini ko'rsatolmayman bolalar. TDMni himoya qilib, jon berib, yonma-yon turgan bolalar hammaligi ko'rsatinglar bolalar. Davayte hamma xalqini urib turinglar, hammaga borsin. Qirg'iziston, Qozog'iston hammaga borsin. O'zimiz bratiyaga hammasi bilsin bolalar. Davayte bosamiz bolalar. Nima his qilmayapsizlar-da? Bizani gaplar yoqmaydi-da, to'g'rimi? Bizani gaplar yoqmaydi, chunki san lak bo'lsalmaysan, menga qara yuraging yonyapti. Ertaga PUBG hech kim o'ynamay qo'ysa, botlarga o'xshab yurarsanlar, botlarga o'xshab ting ting ting. Ishon, men qiraman seni, PUBG'ni yo'q qilaman men senlarni, qarab tur. Men isbotlab beraman senga. O'zim esingimizda bo'lmaydi, Rossiyani bilmadim, uni Qozog'iston, O'zbekiston hech qamas yo'q qilamiz. Hamma tushungan tushunadi bo'ldi. Tushunyapsizlarmi bo'ldi? Eng yomonini bo'ldi, ma'munisi yomonda. Eng yomoni men chuchi to'g'rgani bo'ldi, men topganimda qaranglar. Eng chuchi to'g'rgani bo'ldi, men bu narsada, men qaranglar, men qaranglar. Men bu shoxda o'tirishini qaranglar, men basharan qaranglar bo'ldi, men basharaga sal yaqinroq olib kelay, mana basharan qara. Mana basharan qara, sentrdagi basharani qara, ikkita qo'lida alov bor bo'ldi. Ha, ikkita qo'lida alov bor, ko'rasizlarmi? Tushundingmi? Hammasida bor-da, tushunyapsizlarmi bo'ldi? Har bittasiga e'tibor bermanglar bo'ldi, hammaga tarqatib yuboramiz bo'ldi. Davayte go.